Assalomu alaykum. Xush kelibsiz mening kanalıma. Men bugun sizlarga qizdirilgan mantini qanaqa qilib qilishni sizlarga so'lab va ko'rsatib ketaman. Bunda biz eng oz olamiz 100 gram qiymadan 65 ta manti qilamiz bugun. Bu bek go'zal, bek chiroyli, bek tatli ovqat bo'ladi. Biz birinchi qilamiz qomir. Qomir qilgandan keyin tayyorlaymiz farish. Bu ani potom moyda qizdiramiz. Mana 7 gramdan 10 gramgacha drojji oldik. Ani 50 ml suv bilan aralashtiramiz. Keyin 1 choy qoshig'i men qo'shdim shakar. Bularni go'zal chiroyli aralashtirgandan keyin qo'shamiz sut. Bunda men sutni oldim 100 gram sut. Keyin men bunda qo'shaman qatiq 100 gram. Mana shundayni qatiq, kisli molako, kefir, ne bo'lsa shuni qo'shishingiz mumkin. 1 choy qoshig'i tuz qo'shdim hozir. Hozir bitta tuxumni qo'shaman. Bularni barin go'zal chiroyli aralashtiramiz hozir. Keyin biz unni oldik 550 gram. Bularni barin sekin-sekin ayırıp-ayırıp qo'shamiz da, keyin xamirimizni 30-40 minutka olib qo'yamiz. Bu mantini biz pishirmaymiz, moyda tovada qizdiramiz. Bek go'zal, bek chiroyli, bek tatli bo'ladi bu bizning mantiyimiz. Mana men 100 gramda oldim farish. 2 ta piyozni mayda-mayda kestim. Bularni barin qo'shamiz hozir. Mana menda bu menim zira, zirani oldim. Azgina qo'lim bilan u ustiga qo'yamanda, keyin tuz, qizil qalampir, qora qalampir 1,5 chashkadan choy qoshig'i bilan oldim. Ularni barin qo'yib, hozir aralashtiramiz. Mana bu bizning начинкамиз манты үчүн таяр. Мына көргөнүңүздөгүдөй қамырымда шишти. Азыр хавасын чыгарып, 2-3ке бөлүп, мына биз ясайбыз манты. Қамырны яябыз да, 4 пучмак кылып кесип, ичине коюп, барын гүзел чырайлы жапыштырабыз. Ачылырлык болмасын да биздин mantilarımız. Biz onlarını mayda kıstırabız. Bunlarını çok büyük büyük kesmenler. Keçkine mayda bulsa onlarını mayga koyganda barbar şişediler. Bana görgenizde de bunda hazır 12 ştuk. Şundan ben 3-5 mertebe basamın kamerimini 65'e yakın çıkadı bu mantayım. Bunda büyük nık qiyin emas. Mana shunaqa qilib to'rt yog'indan yopishtiramiz da bo'ldi. Biz mana moyda qizartamiz. Nindek go'zal chiroyli bo'ladi bu bizning mantiyimiz. Keyin bizni bu ovqatga mana qatiq bilan chesnok qo'shilgan shunaqa qilib yeyibiz. Yonida bek ko'p salatlar bo'lishlari kerak. Mana ko'rganingizdagidek nindek chiroyli go'zal chiqdilar mening mantilarim. Hazır bunda biz koyabız 100 gramga yakın may anı kızdırıp mana şunday güzel çıraylı kızdırabız mayının içinde biz mantılarımızla. Keyin alganda pasudığa biz onda yayıp koyabız salfetka mayın olsun için. Keyin biz mana avukatka yiyişke vaqtımız yetken vaqtta yiyemiz. Mana shunaqa qilib barin chiroyli go'zal pishiramiz. Men sizlarni barig'izdan chaqiraman YouTube'ga Sultan Süleyman taomlari kanalıma. O'ng qo'limda anda oyna bar. Agar anda yozilgan YouTube deb agar anga bossangiz siz mening kanalıma kelasiz. Ko'rasiz nindi retseptlar, go'zal chiroyli retseptlarim bar. Bek arzan qilingan retseptlarim da bar. Mana biz shunaqa qilib servirovka qildik. Qolgan qomirimdan benim azgina qoldi qomirim. Qiymam yetmadi. Ko'rganingizdagidek 4 ta kolechkaga o'xshatib, menda ondan
ekmekka oshaganin pishirdim. Men barigizga da tilim sizlarga yaqimli ishtaha, sog' salomat bo'lingiz.